Hoşyar bulinler bu yerge deniz yok geldi. Men u yerda bo'laman. Nima bo'lganda ham uni bolani oldiga kiritmasligimiz kerak. Senyora Blanka, uyingizdan uzoqda bo'lganingizdan keyin u yerni qumsab qolarkansiz. Butun umrimni Kasagrandada o'tkazdim. Shaharga hech ham ko'nik olmayapman. Hech. Hech qisi yo'q. Sog'ayib ketishingiz bilanoq uyingizga qaytib borasiz. Sog'ayib ketishga sabrim chidamayapti. Poytaxtda yashash menga to'g'ri kelmas ekan. O'tloqlarni, musaffo osmonni sog'indim. Qishloqni qadri bilindi, tabiatni hech nima bilan qiyoslab bo'lmas ekan. Nevaramga nima bo'ldi? Hech nima, senyora. Qo'lga o'rganib qopti. Hech ham yotgisi kelmayapti. Shuning uchun yig'layapti. Uni qo'lga olinglar. Daminga yosh bolani qiynash yaxshi emas. Qo'yib chiqing. Unga o'zim. Yo, Janisa. U yurgagiga ko'nikish kerak. Uni har doim ham ko'tarib yura olmaymiz-ku. Bilasanmi, buni oqibati nima bo'ladi? Bitta ham ish qilgani qo'ymaydi. Ha, bo'ldi. Bolalarni katta qilishni sizlar bilasizlar. Dori ichadigan paytim bo'ldi, kechirasizlar. Bir pas turib yana gaplashgani kelaman. Ha, bora qoling. Mushkul vaziyatga tushib qoldik-ku. U yana kelar ekan. Esmeralda hozir darsiga ketadi. U jo'nashi bilan bolani men olib keta qolay Domingo. Yo'q. Vaziyat o'zgarguncha nevaramni bu yerda bo'lmagani ma'qul. Bu bilan uni uyingizda qoladi demoqchimisiz? Yo'q, uni bir pas turib olib kelaman. Ungacha Ziyanisio xonasiga qaytib chiqib ketadi. Bolani imkon qadar uzoqroqda tutishimiz kerak. Ha. Oting ko'proq dam olish kerak, Florisita. Uni tashqariga chiqishiga yo'l qo'yma. Axir ular zerikib ketadilar, Esmeralda. Tushunsang-chi, axir doim harakat qilib yurgan odam qanday qilib bir xonada qamalib o'tiradi? Yuragi siqilib ketmaydimi? Gaping to'g'ri, lekin sizlar bilan gaplashibgina biroz chalg'idilar. Shuning uchun dadamni bu yerga olib keldim-da. Tezroq sog'ayib ketishlari uchun Florisita bunga chidashlari kerak. Bunga chidolmaydilar. Bechora dadamni ko'ngil yozgilari keladi, chunki o'yna juda sog'inib ketdilar. Ha, to'g'ri, lekin aytgancha senga bir gap aytmoqchi edim, Esmeralda. Nima haqida? Lucio Malavera. U shaharchaga qaytibdi. U istagan paytida poytaxtga kelishi mumkin. Eshitaman. Bernardo, senmisan? Ha, o'zingiz kimsiz? Men Lucioman. Meni zudlik bilan operatsiya qilishing kerak. Esingni yeb qo'yibsan. Hali erta hayotingni xavf ostiga qo'ymoqchimisan? Ha. Bernardo, juda ham vahma qilib yubording-ku. Menga ishonmayapsanmi? Ishonaman albatta. Unda dorilarni ichib tur, ozishing kerak. Ha, albatta. Hali yana gaplashamiz. Ruhingni tushurma. Kiring. Hozirgina yuzi kuygan do'stim bilan gaplashdim. U ham doktor, tezroq operatsiya qildirishni xohlayapti. Menga ishonishingiz mumkin, professor. Biroz qiyinroq bo'ladi. Ammo ko'p narsani o'rganib olasan. Bu kelajaging uchun juda muhim. Qaysarli qilma, Gritseli. Doktor ko'rib qo'ysin. Meni kechir, azizim. Hozir kechirim so'rash vaqti emas, Gritseli. Agarda kasal bo'lsang, doktor seni davolaydi. Keling. Doktorni chaqirtirganmidingiz? Ha, kiravering, marhamat. Marhamat. Uni bir necha kundan beri topib yo'q. Iltimos, Emiliano, meni doktor bilan yolg'iz qoldir. Lucio meni izlab bu yerga keldi. Qo'rqib ketgandirsan. Ha. Men bilan o'g'limni olib ketgani kepti. Jinni bo'lganmi? Uni ko'rishni istamayman, Florisita. Hayotimni vayron qildi. O'g'lim uchun xavotirdaman. Istagan paytda bolada haqqi borligini talab qilib, bu yerga kelib qolishi mumkin.
Qon bosimingiz biroz tushibdi. Buni xavotirli joyi yo'q. Bu dorini ichmasangiz yaxshi bo'lib ketasiz. Unga nima qildi doktor? Qon bosimi pasayib ketibdi. Dori ichib tursalar yaxshi bo'lib qoladilar. Sog'ayib ketganlaricha ko'proq yotib dam olsinlar. Rahmat. Xayrli tun. Yaxshi boring. Biroz ko'nglim joyiga tushdi. Xo'sh, endi bu yerga qaytamiz. Sayohatni davom ettiramizmi yoki uyga qaytamizmi? Xafa bo'lmaysanmi? Albatta yo'q. Seni sog'lig'ing kerak. Uydagilarga zudlik bilan qaytishimizni ma'lum qilaman. Biz uyga qaytamiz. Ey Xudo, uni yana ko'raman. Unga yaqinroq bo'laman. Adrian, endi sendan uzoqda bo'lmayman. Hamma dorilarni sotib oldingmi, Adrian? Agarda bir ikkitasi yetishmayotgan bo'lsa, uyalmasdan bemalol aytaver. Qo'limizdan kelgan barcha ishni qilamiz. Muhimi dadang tezroq sog'ayib ketishi kerak, o'g'lim. Ha, sokor, hammasiga pulim yetdi. Katta rahmat sizga. Yo'talga quyosh yaxshi davo deb eshitgandim. Senyor Kukoda yaxshi kursi bor, uni olib chiqib hovliga qo'ysang, otang o'shanda o'tiradi. Hozir uni sen uchun so'rab beraman. Katta rahmat, Sakura. Otamga bo'lgan mehribonligingiz uchun sizlardan behad minnatdorman. Do'st kulfatda bilinadi. Bunday paytda qo'l qo'shtirib turgan do'st bo'ladimi? Aytgancha, otangga atab sho'rva pishirayotgandim. Mana ko'rasan, u tez kunda yaxshi bo'lib ketadi. Mayli, kursini so'rab kelay. Hozir kelaman. Juda mehribon ekansizlar, Aurora. Ayniqsa sen. Men? Ha, Aurora. Ertagidagi sehrgarga o'xshaysan. Sehrli tayoqchasi bilan mo'jiza yaratadigan-chi? Axir Rudolfa boshim qotib qoldi. Gratsiyala kasal bo'lib qopti. Nimalar deyapsan? Emiliyani qo'ng'iroq qilib, asal oyni to'xtatib, ortga qaytishayotganini aytdi. Chakki bo'pti. Gratsiyalaga nima qildi? Bilolmadim. Emiliyani sababini aytmadi. Kasali og'ir bo'lmasa kerak. Bezovta qilganim uchun uzr. Hisobchiz Kasagrandan ishlarga oid hujjatlarni olib kelgan ekan. Ha, u bilan gaplashib olishim kerak. Kechirasan Fatima, hozir kelaman. Yaxshi. Gratsiyalaga biron nima bo'ptimi? Kasal bo'lib qopti, safardan qaytishayotgan ekan. Yomoni shuki, unga nima bo'lganini bilolmadim. G'am sabab bo'lgan. Bemani gapni qo'y, Krisanta. Hech kim Yevropa bo'ylab rohatlanib sayohat qilayotgan paytda g'amdan kasal bo'lib qolmagan. Bu iqlim o'zgarishdan bo'lsa kerak, yoki biron bir ovqat yoqmagandir. Ehtimol, ehtimol u homilador bo'lgandir. Bir pasda ya, nima bo'pti? Ba'zan shunday ham bo'lib turadi. Ayrim ayollarda homilaning ilk alomatlari shunday bilinadi. Menda ham shunday bo'lgan, balki Gratsiyalada ham shundaydir. Men ham buva bo'lib qolsam-a? Shu yetmay turdi. Nima bo'pti? Hisobchi bilan Kasagrandagi aloqador barcha hujjatlarni va hisob varaqalarini ko'rib chiqdik. Xo'sh. Dionisiya kasalligi uchun bu yerga kelgan. U yerda esa ishlar chatoq. Uning ahvoli jiddiymi? O'pkasi yaxshigina shamollagan. Ah, unda uni o'rniga boshqa odamni olishni maslahat beraman. Shunda ishlari joyiga tushib ketadi. Ah, mayli. Men ketdim. Keling, uni kutib olishga tayyorgarlik ko'rishim kerak. Ko'rishguncha Blankiga salom aytinglar. Gratsiyalani asaloy to'xtatilibdi. Juda g'alati. Tushunmayapman. Bu yerda men bilmaydigan bir gap borga o'xshaydi. Nevarangni olib kelgani yaxshi bo'ldi, uni juda sog'indim. Asali. Uni ichkaridagi xonaga olib kirib qo'yamiz. Senyor Rudolf o'z xonasida. Ishqilib uni ko'rganida o'shkirib bermasa bo'lgani.
O'sh qurolmaydi Krisanta, uni ogohlantirganman. Bu meni ham uyim. Meni uyimmi? Demak, nevaramni ham uyi. So'nggi xabarni eshitdingmi? Aslan, qanaqa xabar? Ela bilan Emiliana qilishayotgan ekan, ular asal oyini to'xtatishibdi. Nega? Gritsela kasal bo'lib qopti. Senyora Fatima uni homilador deb o'ylayapti. Bo'ldi, bugungi mana shular. Alvaro, sizlarni kinoga borasizlar. Ha, senyor Garcia, shuning uchun bugun kechroq keldim. Ko'ylagim uncha chiroyli. Dedingcha kimas ekan Esmeralda? Bu onamning sovg'asi. Ko'ylak tanlashga juda usta ekanlar. Ha. Ona haqida hech gapirmading, ha? Nega boshqa joyda yashaysizlar? Ah, buni tarixi uzun. Keling, bu haqda gaplashmaylik. Ayanchli xotiralarim haqida gapirgim yo'q. Ularni eslashdan nima foyda? Salom. Salom. Xo'sh, tayyormisan? Ha. Tayyorligini kiyimidan fahmlamadingmi? Endi fahmladim. Bunday chiroyli qiz bilan yurganimni ko'rib, hammaning ko'zi chiqib ketadi. Ayrimlarning esa xavot keladi. Mayli. Kech bo'lmasdan bora qolinglar. Ko'rishguncha. Xayr, senyora, yaxshi qoling. Xayr. Salom, oyi. Salom, o'g'lim. Bugun ancha erta qaytibsanmi? Doktor Peres Montalvo bilan bugun ozroq ishladik. Dionisioning ishi nima bo'lishini bilish maqsadida to'g'ri bu yerga kelaverdim. Nimani nazarda tutyapsan? Kasagrandani boshqaruvchisiz qoldirib bo'lmasligini bilaman. Ammo Dionisioning kasalligi tufayli ishdan ayrilishni istamayman. U doim oilamizga sodiq bo'lgan. Menimcha bunday bo'lmaydi. Otang uni qadrini juda yaxshi biladi. Rudolfo o'z xonasida u bilan bu haqda gaplashsang yaxshi bo'lardi. Ha, aynan shunday qilmoqchiman. Senyora, chaqaloq uyg'onib qoldi. Qorni ochganga o'xshaydi. Ah, kechirasiz, xo'jayin. Krisantaga ayt, ovqat tayyor bo'lsa bersin. Chaqaloqni Dionisiodan biroz uzoqlashsin deb bu yerga olib kelgan edim, o'g'lim. Xijolat bo'lmasangiz ham bo'ladi, oyi. Bunga haqqingiz bor. U sizni qizingiz, bola esa sizning nevarangiz. Mayli, men ketdim. Otang bilan gaplashmoqchi eding-ku. Ularga ayting, menga telefon qilsinlar. Xose Armando, bolani deb ketyapsanmi? Bu yerda bo'lishga u mendan ko'ra haqli. Ikkalangiz birdek haqlisiz. Tomiringda meni qonim bo'lmasa ham, seni doim o'g'limdek ko'rganman. Go'dakka bo'lgan jirkanishing chegaradan o'tib ketdi. Men Esmeralda bilan ajrashganman. Shuning uchun bu bola bilan bir uyda qola olmayman. Unga qarashni, hatto yonida bo'lishni ham istamayman. Shunday qilsam, bu bola menda o'tmishning achchiq xotiralarini uyg'ota olmaydi, oyi. O'g'lim, uni deb Esmeraldaning muhabbatidek qadrli tuyg'uni yo'qotdim. Meni bu uyda ko'rishni istasangiz, bolani bu yerga olib kelmaganingiz ma'qul. Xose Armando, meni kechiring, oyi. Yaxshi qoling. Esmeralda bilan ajrashishimga, kelajagimga ziyon yetkazadigan hayajonlarni ortishiga, hammasiga shu bola aybdor. U sen o'g'ling, Xose Armando. Men uni ko'rolmayman. Men o'rnimga sen ko'r. Iltimos, Xose Armando. Men uchun ko'ra qol. Yo'q. Nega axir? Bunday qilolmayman. Bunday qilolmayman. Bu bolani o'g'limdek ko'ra olmayman.
چونکه او دشمنم نین زرویاته. اگر دو من فرزندم بوسه چه؟ Qosarmandu qana. U ketdi Krisanta. Nevaramni deb shunday qildi. Bolaga bo'lgan nafrati Esmeraldaga bo'lgan muhabbatidan kuchli ekan. Senyora Blanka chaqaloqni uyiga olib ketganini bilmabman. Demak, hammasi joyiga tushib ketibdi. Senyor Rodolfoni nazarda tutyapman. Menga qarab turasiz-ku, Esmeraldaga bu haqda gullab yurmagin tag'in. Aa, u buni bilmaydimi? Ha, bilmaydi. Uni oldida bu xususda og'iz ochma. Nega endi bu ishni undan yashirib qilyapsizlar? Chunki buni mendan Senyora Blanka iltimos qildi, yalinib yolvardi. U ezgulik niyatida bunga qo'l urdi qizim. Ustiga ustak, u Esmeraldan onasi, chaqaloni esa buvisi. Esmeraldan ruxsatsiz bunday qiladi, menga sira ham yoqmayapti. Demak, birinchi marta olib ketishmas ekanda. Ha. Ha. Quloq sol, Frisita. Senga bor gapni aytib qo'ya qolay. Senyora Blanka bolani o'ylab shunday qildi. Chunki uni bu yerda kamroq bo'lgani ma'qul. Nega? Buni aytish men uchun og'ir qizim, ammo aytmasam bo'lmaydi. Otangni kasali yuqumli ekan. Senyor Kuku, kursizni berib turganingiz uchun sizdan minnatdorman. Sokola baraka topsin. Unda sizga qulay bo'lsa bo'lgani. O'zi ham rosa uxlashli ekan, juda qulay, xuddi quyoshda o'tirishga mo'ljallangandek. Xursandman. Bemalol foydalanavering. Katta rahmat. Ish qilib hammangiz meni taltaytirib yubormasangiz bo'lgani. Meni xuddi qirolday davolashyapti. Bu kasalni dastan hech qanday ish qila olmay zerikib ketdim. Ishlashga hali ulgurasiz, Dionisio. Buni ustiga kim bilan gaplashishni ham bilmaysan. Nega men oldimga chiqmadingiz, Dionisio? Qachon gaplashishni istasangiz, uyimga marhamat qiling. Do'stlarim uchun men eshigim doim ochiq. Rahmat, salomat bo'ling. Arzimaydi. Buni aytganim uchun meni kechir, qizim. Lekin kichkina chaqaloqni xavf ostiga qo'yishim yaxshi emasdi. Otangga o'xshagan chinakam odamni kasallikka qarshi kurashib, uni yengishga kuchi yetadi. Ammo bolani kuchi yetmaydi. Meni tushunyapsanmi? Xata menga. Aytgan gapimdan xafa bo'lmagin, xo'pmi qizim? Undan chiqdi. Biz ketishimiz kerak ekan. Yo'q. Nega endi? Kasalni yuqumli deyapsiz-ku. Quloq sol qizim. Biz otangni yaxshi ko'ramiz. Unga chin yurakdan yordam bermoqchimiz. Buni uchun esa bolaga kasal yuqishni oldini olishimiz kerak. Lekin qanday qilib buni oldini olamiz? Eshit, uni bu yerga yaqinlashtirmasligimiz kerak, men tushunyapsanmi? Unga yumshoq gapirib chetroqda olib yurish lozim. Senga o'zim yordam beraman, qizim. Mana ko'rasan, sizlarni hech qayerga ketkazmasdan otangni davolaymiz. Buni aytganim uchun o'zim ham yomon bo'lib ketyapman. Ammo buni bilishing kerak edi. Rahmat deming. Esmeraldan o'g'li kasal bo'lib qolsa nima bo'ladi? Yo'q, yo'q. Bu haqda o'ylashni ham istamayman, yo'q. Blanka. Thank you.
Rudolfo, seni xonangda sanday bo'libman. Seni izlayotgandim. Chaqaloqni tashlab kelishim uchun Adrianga tayyor bo'lib tur degani ketdim. Mashina senga kerak emasmi? Yo'q, yo'q. Bemalol, boraver. Shoshilishim kerak. Kech bo'lib qoldi. Kechroq ko'rishamiz. Tezlik. Bo'ldi jonim, ketyapmiz, bo'ldi. Hozir ko'chaga chiqamiz, bo'ldi. Asal mana, jonim mana. Yuraq. Dede. Uxlab qopsizmi deb o'ylab. Sar ko'zim ilinibdi qizim. Senyor ko'ka bergan ko'rsa buramiz o'raganki, bu yerda ochiq havoda o'tirib maza qildim. Ichkarida xonada qulflanib yotishdan ko'ra ming marta yaxshi ekan. Ay dede, kech bo'lib qoldi, ichkariga kirishimiz kerak. Yuring, sizga yordam. Yo'q, yo'q, menga yordam kerak emas. Kasal emasman-ku. Daminga bilan biroz gaplashgim kelyapti, qizim. Yo'q. Nega? Sog'ayish uchun ko'proq yotib uxlashingiz kerak. Yura qoling dedi. Mana juda ham ertaga Florisita, ozgina gaplashsam degandim. Yo'q dedim, yo'q. Doktor aytganlarni qilishingiz kerak. Yura qoling. Men yosh bolada yetaylik sana. Kap-katta odamman, istagan ishimni qilgim keladi axir. Xo'p, istagan ishingizni qilasiz, faqat sog'ayib ketganingizdan keyin. Alo? Domingo. Bu men Esmeraldaman. Biroz kechroq kelishni aytish uchun qo'ng'iroq qilayotgandim. Doktor meni kinoga taklif qildi. O'g'lim qalay? O'g'ling uxlayapti. Ha? Albatta, ustini ichirdim. Xo'p, turma qizim, xo'p. Ko'rishguncha. Ay. Yolg'onga ko'milib ketdim-ku. Ish qilib senyora Blanka bolani tezroq olib kelsin. Biz keldik. Oy, o'zingga shukr. Jim yotdimi? Ha, jim yotdi. Senyora Blanka, ahvolimni bilsangiz-da. Yolg'on gapirishga o'rganib qolmasam bo'lgani. Buni men uchun muhimligini bilasiz-ku, Domingo. Bilmadim, Esmeralda bundan xabar topsa nima bo'ladi? Bugun bola uydaligida o'g'lim kelib qoldi. Uni ko'rdimi? Yo'q. Faqat ovozini eshitdi. Keyin nima qildi? Jahli chiqib uydan ketib qoldi. Uni gapiga ko'ra bolaga tushib kelib qolmaslik uchun uyga qayta borish niyati yo'q ekan. Birganizdan qolmasdan nevarangizni yana olib ketmoqchimisiz? Menga afsus, o'g'lim o'zgarib ketibdi. Nevaramga bunday munosabatda bo'lgani bilan unga yuragim achiydi. Bugun bir tomondan noxush ko'rgilikni, ikkinchi tomondan biroz quvonchni shohidi bo'ldim. Qanaqa quvonch, senyora? Bu yerga kelishdan oldin Rudolfoni bolaga tikilib o'tirganini ko'rdim. Menimcha uni yuragi yumshayapti, Domingo. Unda buvalik mehri uyg'onyapti. Dorlaring jonimga tegdi. Ularni ichmasangiz bo'lmaydi, bo'lmasa o'rtog'ingiz sizni operatsiya qila olmaydi. Sog'lig'im juda yaxshi. Gap shundaki, Bernardda tug'iladigan xavfni oldini olmoqchi. Bu juda nozik operatsiyami? Ha, yuzimdagi kuygan teri to'qimalarini tiklash uchun bir necha bor operatsiya qilishiga to'g'ri keladi. Ammo Esmeralda bu qiynalishlaringizga arziydimi o'zi? Albatta, yana kimni deb bu ishga qo'l urardim. Men Esmeralda siz hech kim emasman. Faqat u hayotim mazmuni. Kino yoqdimi? Savol ham topasiz-a. Kino ajoyib tomosha ekan. Bunday ko'ngil ochar joyga kelish men uchun ajoyib bir yangilik bo'ldi. Rahmat. Bu arab restoranimi? Ha, ovqatga qarang. Juda ajoyib. Bu yer boshqacha ekan. Bezaklari, musiqasi, taomlari qanaqa ekan? Tatko. Qani? Uncha ham mazali.
Rosiyam tatli ekan. To'g'risini aytsam, o'zim ham birinchi marta kelishim. Juda ham mazali. Ta'mi og'zimda qoldi. O'zimni xuddi ertakdagidek his etyapman. Umrimda bir marta ham oqshomni bunday o'tkazmaganman. Aldadim. Bir marotaba shunday bo'lganda, ammo bunga ancha bo'ldi. Buni deyarli unutib yuboruvdim. Buni boshqa kecham eslamasliging uchun qo'limdan kelgan yordamimni ayamayman. Endi seni yodingga tushdimmi? Shuncha paytdan beri nima sen uchun o'lganmidim? Tushunsang-chi axir. Ona hech qachon o'z farzandidan voz kechmaydi. Garchi buni sevgilisi iltimos qilsa ham. Sen meni hali ham sevasanmi, Esmeralda? Sen o'g'ling, Xose Armando. Uni ko'rgin kelyaptimi? Yur. U seni farzanding, Xose Armando. Men uni ko'rolmayman. Meni o'rnimga sen ko'r. Uni ko'r, Xose Armando. Iltimos. Xose Armando. Xose Armando, uni ko'r. Iltimos. Xayrli oqshom. Jorjina. Senda ham shunday bo'ldimi? Nima? Bilmadim, yolg'izlanib qoldim. Bu yerga nega kelganimni ham bilmayapman. Nima ketyapsanmi? Yo'q. Yo'q, endigina kelganimda sen ketmay tur. Tasodifni qaray, seni uchratib qoldim. Rahmat. Nima ichasan? Sen nima ichsang shuni? Iltimos. Hozir ichganimdan ikkita. Nima bo'ldi, Xose Armando? Uchrashib qolganimizdan xursandmasmisan? Yo'q. Xursandman. Xursand bo'lsam kerak. Gapingga tushunmadim. Negadir gaplaring juda g'alati. Ahmoqlik bu ishimga oz qoldi, Jorjina. Rostdanmi? Buni oldini oldimmi? Ha. Demak, senga yordamim tegibdi-da. Ha, lekin... Nima lekin? Bu hol yana qaytarilsa oldimda bo'lmaysan deb qo'rqaman. Bu bilan nima demoqchisan? Qaniydi sendan yordam so'ray olsam... Menga keraksan. Ammo senga hech nima va'da qila olmayman. Hammasi uchun katta rahmat, doktor. Oqshom juda ham yaxshi o'tdi. Mayli. Xayrli tun. Nega shoshilyapsan? Hali vaqtli-ku. Kech bo'lib qoldi. Daminga xavotir olayotgan bo'lsa kerak. Mayli. Seni ortiq ushlamayman, Esmeralda. Ertagacha. Ertagacha, doktor. Rahmat. Ko'pdan ko'p rahmat. Senga ham katta rahmat. Xayr. Xayr.
Demak menden ruhiy madad so'rayapsan, shundaymi Xose Armando? Faqat shuni o'zi yetarli deb o'ylaysanmi? Senga to'g'risini aytmoqchiman, Georgina. Sen aldanishga loyiq qiz emassan. Men kuchli to'fonda qolgan qirg'oqqa chiqishdagi maqsaddan butunlay umidini uzgan, peshonasida borini ko'radigan bir notavon odamman, Georgina. Nima qilishni ham bilmay qoldim. Menda hech nima so'ramaysanmi? So'rab nima qilaman? Shundoq ham hammasini aytib berdim. Batafsilroq bilgin keladimi deb o'ylabman. Yo'q. Menga shuni o'zi ham kifoya, Xose Armando. Yordamim kerak ekan, menga suyanishing mumkin. Ajoyib qissanda. Boshqa qiz bo'lganda menga mingta savol bergan bo'lardi. Qachon, qayerda, nima bo'lganini bilishni istardi. Bundan menga nima foyda? Agar dengizda adashib, manzilingni yo'qotib qo'ygan bo'lsang, unda senga yo'lni o'zim ko'rsataman. O'zim. Georgina. Xo'p desang, xalos ko'ring bo'laman, Xose Armando. Agarda hayotingda o'ynashim kerak bo'lgan rol faqat shu bo'lsa, bunga roziman. Yo'q, Georgina. Yolg'iz xaloskorim bo'lib qolishingni istamayman. Qalin do'stim bo'lishingni, kelajakda menga turmushga chiqishingni xohlayman. Sevgilim. Sevgilim. Shunday malohatli qizga bu qiyinchilik tug'dirmasa kerak deb o'ylayman. Kimnidir kema halokatidan qutqarib qolish katta qahramonlikni talab etadi. Xalos etaman deb cho'kib ketishim mumkin. Tavakkal qilishga to'g'ri keladi. Ammo men bundan qo'rqmayman. Menimcha bu ish faqat seni qo'lingdan keladi. Bajaraman. Agar sen shuni istasang, qo'limdan kelgan yordamni berishga tayyorman. Bilasanmi? Bu vaziyatdan chiqib ketaman deb o'ylovdim. Ammo birdaniga o'zingni yo'qotib qo'yding. Umidsizlanib qolding. Ha. Mana meni qo'lim. Istagan paytingda yordam berishga tayyorman, Xose Armando. Rahmat. Endi seni faqat qo'msamasdan doimiy sendan bahra olaman degan umiddaman. Sevgilim. Florisita bilan gaplashishim kerak edi, qizim. Chunki unga aytolmasligini bilardim. Qarabsanki, hammasi bo'yiga. Unga og'ir botmadimi? Boya qishni nasoniyatiga biroz tegdi, lekin oxir-oqibat shuni. Endi nima bo'ladi? Dionisio uzoqda yursin deb shunday qildim, qizim. Shuni uchun kirmabdi-da. Yo'q. Dionisio kursisida hovlida oftobda o'tirdi, keyin xonasiga kirib ketdi. Dionisioga rahmim kelib ketyapti. Ha, meni ham, ammo qo'limizda nima ham kelardi. To'g'ri aytasan. Ha, aytgancha Esmeralda, gapirib ber, kino deganlari nima ekan o'zi? Juda ham ajoyib tomosha ekan, Daninga. Bir uzun xonada katta, juda ham katta ekran bor ekan. Uning ichidagi odamlarga har xil narsalarga qo'l yetkudek bo'lib ko'rinar ekan. Uni qara, ya toba. Ko'zi zavqlansin deb meni u yerga olib bordi, kayfiyatni ko'tarib yubordi. Unaqa joyga hech ham bormaganman. Borib ko'rishing kerak, insonni tasavvurini oshiradi. Keyin doktor meni kechki ovqatga taklif qildi. Rad etmoqchi edim, ammo gapida qat'iy turib oldi. Uncha kech qolib ketmadimi, Domingo? Yo'q, albatta yo'q, qizim. Axir sen ham bir yerda o'tiravermasdan u yoq-yoqqa borib dam olishing kerak-ku. Quloq sol, Esmeralda. Doktor senga shunchalik e'tibor qaratayotgan ekan, bilginki u senga befarq emas.
Alvaro juda mehribon. Undan butun umr qarzdorman. Faqat uni do'stdek yaxshi ko'raman. Bir kunmas bir kun birontasini sevib qolarsan, Esmeralda. Yo'q, Domingo. Endi hech qachon sevib qolmasam kerak. Xos Armando bolani ko'rmaslik uchun bu uyga ortiq qadam bosmay deb o'ylayapsanmi? Oh, bilmadim. Uni uydan chiqib ketayotganini ko'rib yuragim ezilib ketdi. Gaplari esa yuragimni tilki pora qivardi. Uni aytganlariga ko'p ham e'tibor beraverma. Esmeraldani haliyam sevishi oydin bo'lib qoldi. U hissiyotlarini yashirmagan holda bir gapni aytdi. Qanaqa gap, qizim? Uni deb Esmeraldani muhabbatidek buyuk tuyg'udan ayrildim. Meni uyda ko'rishni istasangiz, uni qayta olib kelmang. Demak, ayrildim degan bo'lsa, o'g'ling uni endi sevmaydi. Yo'q, Krisante. Uni aytgan bu gapidan siqilayotganini payqash qiyin emas edi. Oh, baxt butun bo'lmaydi deganlari rost ekan. Biroz bo'lsa ham nevaramni bag'rimga bosganimdan juda xursandman. Garchi uni yaxshi ko'rsam ham shartiga ko'na olmayman. Shifokorlar yig'iniga bugun ertaroq borishim kerak. Yig'in raisi bo'lish niyatim yo'q edi, ammo ishtirokchilar shunda yo'l tutishdiki, yo'q deya olmadim. Iltimos, Xos Armando, o'rinda sen qolib tur. Doktor. Qizim, kechki ovqatga meni kutmay qo'ya qolasan, ushlanib qolishim mumkin. Xo'p, dedi. Gladys, doktor Penarial har ehtimolga qarshi ofisda qoladi. Meni kim so'rasa, unga darhol ma'lum qilasan, xo'pmi? Rahmat. Sog' bo'l. Xosar Mando, bir kunga o'rnimni senga ishonib ketayapman. Hali bu sohada ko'p ishlaymiz, doktor. O'rningizga meni qoldirayotganingizdan boshim osmonga yetdi. Bir kun kelib shogirdingiz bo'lganimni faxrlanib eslayman. Butun ilmni sizdan o'rgandim axir. Yog'och bo'lmasa duradgorni nima keragi bor, o'g'lim? Men bo'lmasam boshqasidan saboq olarding. Xo'p, men ketdim, yo'qsa kech qolaman. Kechroq ko'rishamiz. Xayr, dedi. Yaxshi qolinglar. Munosabatlarimizni otang qo'llab-quvvatlarmikan? Qo'llab-quvvatlasham gapmi? Juda xursand bo'ladilar. Axir eng yaxshi o'quvchilarsan. Ha, bugun ko'rinishingiz ancha durust. Yuzingizga bir qarang, do'stim Dionisio. Oftob foyda berganga o'xshaydi. Shunaqa deng, senyor Kuko. Ha, do'stim Dionisio. Siz bilan picha gaplashaylik deb uyimga taklif qilgani kelgandim. Ko'pdan ko'p rahmat. Faqat hamshiradan ruxsat olay. Endi qizimga buyruq bera olmayman. Qaytanga u menga buyruq beradi. Mayli, dedi. Bir pas gaplashib kela qoling. Rahmat. Ha, unda ketdik, do'stim Dionisio. Qani, ketdik. Yordanishib yuboraymi? Yo'q, qani, yo'l boshlang, senyor Kuko. Shu yerda bo'laman. Yaxshi, qizim. Otang ko'rinishdan ancha yaxshi bo'lib qolganga o'xshaydi. Xudodan ularga shifo so'rayapman. Unda otang tuzalib ketadi. Bir vaqtni o'zida boshimizga shuncha tash tushganiga ishongim kelmaydi. Men qara, Adrian Signora Grazella haqida hech narsa demadimi? Yo'q, akam u haqda boshqa eshitgisi ham kelmayapti. Balkim uni o'ylay-o'ylay oxir-oqibat unutib yuborsa kerak. Masofa muhabbatni so'ndiradi deganlarni eshitganmisan? Endi u boshqasiga tegib ketdi. Aychi, ularni asaloyi uzoq davom etarmikan? Menimcha shunday. Ish qilib uzoq davom etsin-da. Shunda ular qaytib kelguncha Adrian uni unutib yuboradi. Salom. Oy, Gratsiella. Yaxshi keldinglarmi, qizim? Poytaxtdaligingdan xabarim yo'q edi, nega qo'ng'iroq qilmading? Yaxshisi kela qoldim. Sizni juda sog'inib ketdim. Biz ham. Aytgancha ko'rinishing juda yaxshi ochilib ketibsan. Ko'ylaging ham muncha chiroyli. Ularni o'sha yerdan sotib oldim. Ko'p narsa xarid qildim. Sayohatdan unumli foydalanib, modalar uyiga, do'konlarga, supermarketlarga kirib chiqdim. Qarang, sizlarga bu arzimas sovg'alarni olib keldim. Gratsiella, og'ri bo'lib nima qilarding? Sizlarni esdan chiqarib bo'larkanmi? Bu Krisantaga. Bu esa Xasintaga.
Bunisi esa sizga. Oy, katta rahmat qizim. Bular esa Rudolf amakimga va Xose Armandoga. Buncha chiroyli qizim. Aychi, turmushing yaxshimi o'zi? Kasalxonaga borishim kerak. Yo'q, azizim, hozir ketma. O'zimni ham ketkim yo'q, chunki sen bilan birga bo'lsam g'am va tashvishlarni butunlay unutib qo'yaman. Men juda baxtliman, Xose Armando, chunki seni muhabbatingni qozondim. Qalbingga yo'l topdim. Baxtli bo'lishingga harakat qilaman. Hayotimizga xalal beradigan xatarlarni yodimdan chiqarib tashlayman. Sevgilim. Jorjina, otang bilan gaplashishdan oldin kel, nikoh uyiga ariza tashlab qo'yamiz. Nima deysan shunga? Meni qanchalik quvontirganingni bilsang edi, bu taklifni hech qachon aytmaysan deb o'ylovdim. To'yimiz kunini belgilashni biroz kutishingga to'g'ri keladi. Mayli sevgilim. Bu haqda qachon lozim deb topsang, o'shanda gaplashamiz. Rozimisan? Rozimisan? Roziman. Tushunadigan qizsan-da. Dadam sevinib ketadilar. Ular seni o'z o'g'illaridek ko'radilar. Qalaysan, Esmeralda? Doktor, sizni erta kelasiz deb o'ylamagandim. Yaqinda sotib olgan asboblarimni olib ketgani keldim. Oyim qanday? Bir yerga ketuvdilar, hozir kelib qoladilar. Kontakt linzalaring g'ashinga tegmayaptimi? Ularni taqib yurganim ham esimdan chiqib ketdi. Bir ko'raychi. Juda yaxshi. Ayrim odamlar ularga ko'nika olmaydilar. Demak, omadim bor ekanda. Ha, omading bor. Meni ham omadim bor. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Sizni doktor sifatida tabriklashim kerak. Faqat doktor sifatida. Nega bunday qildingiz? Bunga o'zim ham hayronman, Esmeralda. Bunday qilmasligingiz kerak edi. Meni kechir. Hissiyotlarimni jilovlay olmadim. Seni sevaman, Esmeralda. Oz-ozdan senga ipsiz bog'lanib qoldim. Men hayotimni o'zgartirib yuborgan o'sha yoqimli, sof muhabbatni asiriga aylandim. Hammasi ojiza qizga achinishdan boshlandi. Keyin go'zallik sohibasiga rom bo'lib qoldim. Oradan shuncha vaqt o'tdi, ko'p narsa o'zgardi. Sevgini bir so'z bilan ta'riflash, tushuntirish qiyin. Ko'zlaring shifo topmaganda ham qalbimda senga bo'lgan muhabbat yashayverardi. Chunki bu ixtirosli tuyg'u faqat yurakning amriga bo'ysunadi. U kayfiyatimni ko'taradi, xayolimni o'g'irlaydi, ezgulikka chorlaydi. Sen meni hayotimsan. Sen meni borlig'imsan. Sensiz, men sensiz yasholmayman. Ey Xudo, buni iloj yo'qligini unga qanday tushuntirsam ekan? Menga bir imkoniyat ber. Muhabbatingni qozonish uchun qancha bo'lsa ham kutishga tayyorman. Yo'q, yo'q. Javob berishga shoshilma. Buni foydasi yo'q. Esmeralda. Esmeralda. Emiliano juda mehribon, tushunadigan yigit. Sayohatni to'xtatganimdan uni oldida xijolatdaman. Onang seni tobi yo'q deb aytdi. Balki yo'q, xola, siz o'ylaganchalik emas. Deb shundaki ruhim tushib ketdi, bunga ortiq chiday olmadim. Qizim, o'shanda gapimga kirganingda edi. Bilaman, turmushdan norozi emasman. To'q yashayapman. Taqinchoqlarim, qimmatbaho kiyimlarim, qulayliklarga to'la uyim bor. Erim taniqli, badavlat odam. Hamma narsam bor. Faqat oddiy ayollarga nasib etishi mumkin bo'lgan sof muhabbat yo'q.
Nima gap qizim? Nega tez qaytib kelding? Tobing qochdimi? Yo'q. Sog'lig'im joyida. Signora Gartenziya bilan tortishib qoldingmi? Ularni bunga aloqasi yo'q. Unda nima bo'ldi? Doktor bir nima dedimi, a? Shuncha yaxshiliklardan so'ng seni xafa qilganiga sira ham ishongim kelmaydi. Arzimagan narsani deb qochib ketadimi? Bu arzimagan narsa emas, Daminga. Xayolimga kelmagan ish bo'ldi. Ayt, nima bo'ldi? U meni o'pdi. Nima? U yerga boshqa qadam bosmayman. Hech qachon. Kachita Esmeraldan ketdi dedi. Nega? Oralaringda bir nima bo'ldimi? Uni o'pib oldim. Nima? Yaqin kelganda o'zimni kecham tutib tura olmadim. O'g'lim, nega bunday qilding? Odobsizlik qilibsan. Meni urushmoqchimisiz, oyi? Ha, urushmoqchiman. Bu fikr xayolingga qayoqdan keldi? Uyda hech kim yo'qligida o'pibsan. Bundan Esmeralda vahimaga tushgan. Aytyapman-ku, o'zimni tutib tura olmadim, oyi. Kim aytadi seni o'qituvchini o'g'li deb? Esmeral dedi, seni haqingda ham, meni to'g'rimda ham yomon fikrga boradi. Uni hurmat qilishimni biladi. Bu sof tuyg'uni ifodasi edi. Unga bor haqiqatni aytdim. Ko'nglingni yozdingmi? Ha, oyi, ko'nglimni ochdim. Ertaga u bilan gaplashaman, kechirim so'rayman. Agarda u kelmasa-chi? Agarda kelmasa, unda uni oldiga boraman. Uni xonamga olib kirib qo'yadiring. Xo'p, xo'jayin. Hayotimda boshqa erkak bo'lmaydi. Faqat seni o'ylayman. Yolg'iz sen uchun yashayman. Jonim mani, yashayam sen borsan. Rudolfo, qachon qaytganingni bilmabman. Qara, kim keldi? O, Gratsiella. Amayki. Qalaysan qizim? Asal oyini to'xtatganinglar chakki bo'pti. Tobing qochib qoldimi? Ha, biroz. Ko'rinishdan kasalga o'xshamaysan. Chiroyli bo'lib ketibsan. Aslida bu kasallikdan emas edi. Bunga hadib sayohat qilib yurish sabab bo'ldi. Mehmonxonadan mehmonxonaga yuraverdik. Charchab, asabiylashib ketdim. Dam olganda ham bo'lmadim. Yoshlik beboshlik deyishadi. Bir yaxshiroq, tinchroq joyi topib, hordiq chiqarib yayrash kerak edi. Rudolfo, Adrian kutib turibdi. Unda ishing bormi yo ketaversinmi? Yo, ketaver, Adrian. Shoshma. Sen bilan salomlashgani ulgurmadim. Qalaysan, Adrian? Juda yaxshi, senyora. Rahmat. Otang kasal deb eshitdim. Chakki bo'pti. Ahvollari qalay? Ancha yaxshi. Hol ahvol so'raganingiz uchun rahmat. Seni so'rashyapti, Gratsiella. Oyimmi? Yo'q, Emiliano. U seni kelib olib ketolmayman, deyapti. Alo. Xose Armando. Doktor Peres Montalvo bilan ishlaring juda yaxshi. Bugun o'z o'rnini menga ishonib qoldirdi. Ishlari ko'payib ketibdi. Seniki kammidi? Hayronman, qanaqa qilib hammasiga ulguryapsan. Kasalxonaga, universitetga, endi ofis ham qo'shildi. Professor menga katta iltifot ko'rsatdi, rad javobini bera olmadim. Ha, tushunarli. U ketishdi, ularning oila a'zosi bo'lib qolishing hech gap emas. Ha, senga xushxabarim bor.
Georgina bilan turmush quradigan bo'ldingmi? Ha. Uni bilardim. Gapirib ber, qanday bo'ldi? O'zim ham hayronman. Balki Esmeralda'ni unutish uchun bunga qo'l urgandirman. U hali ham xayolingdami, do'stim? Kecha uyga boruvdim. Chaqaloq o'sha yerda ekan. Uni yig'isini eshitdim. Bilmadim, negadir o'zimni yo'qotib, Esmeralda'ning oldiga bormoqchi bo'ldim. Bu xohishga qarshi chiqa olmadim. Jorjina kelib qolmaganda uni oldiga borardim ham. Uni oldiga borib nima qilarding? U bilan birga bo'lardim. Esmeralda bilan. Balki kechirasiz, xo'jayin. Shoshmadiring. Lekin ertaroq ketgim kelyapti. Biroz charchadim. Xo'p, balki shunday qilarman. Mabodo bo'shab qolsang, qo'ng'iroq qil, shu yerda bo'laman. Ha. Ko'rishguncha. U hali uzoq ishlanib qoladiganga o'xshaydi. Uni kutsammikin yoki taksi chaqirtirsam? Yo'q qizim, biznikida o'tirib tursang xursand bo'lamiz. Agarda ketgin kelib qolsa, Adrian seni olib qo'yadi. Xo'sh, Adrianni olib qo'ysinmi? Qaydam, to'g'risini aytsam, bilmadim. Nimani bilmading? Ovora qilgim kelmayapti. Bemani gapni qo'y, ovorasi bor ekanmi? Boradigan joyim yo'q. Mashina haydovchisi sening ixtiyoringda. Balki Emiliano uni biroz kutganing ma'quldir. U senga kutib turdimi? Yo'q. U yig'ilishi qachon tugashini bilmas ekan. Unda kecham uyalma, Graziella. Adrian, uni olib borib qo'y. Xo'p, xo'jayin. Mayli. Unda kech bo'lmasdan yetib ola qolay. Xayr, amaki. Xayr, qizim. Tez-tez kelib tur. Ha, albatta. Yaxshi qolinglar. Xayr, Graziella. Fatimaga salom deb qo'y. Xo'p. Ketdikmi? Nima bo'ldi? O'ylanib qolding? Yo'q. Shunchaki o'zim. Jose Armando keldimi? Yo'q. Juda g'alati. Nima bo'ldi ekan? U band bo'lsa kerak. Uni ishidan xabar olsam yomon bo'lmasdi. Ah, bunga hojat yo'q. Yodingdami, bizga doktor Peris Montalvo unga hurmat ehtiromda ekanligini aytgan? Uni kasb doirasidagi ishini emas. Shaxsiy hayotidagi o'zgarishlarni bilmoqchiman. Gapingga tushuna olmadim. Georgina Peres Montalvo bilan munosabatlarni nazarda tutyapman. Iltimos, Rudolfo. Uni bu uyda faqat hurmat yuzasidan kutib oldim. Iltimos qilaman. O'g'lingga u qizni ko'nglini ovlashni boshqa maslahat berma. Bu ishing menga og'ir botishini o'ylab ko'rsang-chi, axir. Nega bunday bo'lib qolding? Tushunmayapman. Biron bir sababi bormi? Esmeralda seni qizing. Jose Armandoga boshqa qizni ro'para qilgandan ko'ra uni Esmeralda bilan yarashtirib qo'yishga harakat qilsang bo'lardi. Endi buni iloji yo'q. Buni inkor eta olmaysan, Blanka. Inkor etaman, chunki orada otasiz farzand bor. O'sha bola yuragini yumshatarmikin deb o'ylagandim, Rudolfo. Oteng Casagrandega qaytib boradilar? Yo'q, hozir emas. Ular qishlog'ni sog'inmadilar. Ba'zan bir yerga ketsang, tug'ilib o'sgan joyingga qaytgin kelib ketarkan. Dadam uyuqmasayaptilar. Ammo tosog'ayib ketmagunlarcha shu yerda qoladilar. Tuzalganlardan keyin ketaveradi. Sen ham ketasanmi? Yo'q. Men qolaman. Endi seni bu yerda hech nima ushlab turmayapti-ku. Qiladigan ishlarim bor. Qanaqa? Esmeralda bilan Domingoni tashlab ketmoqchi emasman. Chaqaloq qali. O'zi ham ketdi bo'lib qolgandir. Ha. Odamlarni taniyotgan bo'lsa kerak. Uni ko'rgim kelib ketyapti. Nima qilasiz? Yaqinda o'zingiz ham bolali bo'lasiz. Nega men bilan bunday gaplashyapsan, Adrian? Sen bilan yana qanday gaplashay? Sen uchun ortiq Graziella emasman. Yo'q. Endi yo'q. Siz Signor Valverdesiz.
Nahot yodingizdan ko'tarilgan bo'lsa. Yo'q. Buni unutganim yo'q. Unuta olmayman. Film Yoshlar telekanalida